Buyurun. Avval bunaqasini hech ko'rmagandim. Bu bizni to'xtata olmaydi. Yo'lda davom etishimiz kerak. Bu juda qiziq. Lanati, bu meni jiletim. Oh, rasvo qildi. Bu yerda yana kimdir tirik. Ehtiyot bo'l. Tinchlan. Hammasi joyda. Biz sizni jiroqni tushur. Oh, xudoyim. Lanat. Qochdik. Qochdik, qochdik. Ular juda yaqin. Hozir, chidab tur. Ortga, ortga. Yorib tashimiz o'kasi. Mana senlarga. Biz bu yerdamiz. Biz zararlanmaganmiz. Bu yerga kelinglar. Kim ursan? Endi yaxshi bo'lmasligi aniq. Qochamiz. Otib ketamiz. Qochamiz. Chekinamiz. Chekinamiz. Yuqoriga chiqamiz. Boraveringlar. Nasibangni ol, lanati. Bo'linglar, men panalab turaman. Frances. Aha. Dahshat. Osh, tayyormisizlar? Endi jang qilish vaqti keldi. Ushbu film Bohemian TV studiyasida ovozlashtirildi. Tarjima hamda dublyaj muallifi Shahzodbek Turopov.